Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar, tuzukmisizlar, charchamayapsizlarmi? Kayfiyatingizlar yaxshimi hammalarni? Salomat bo'linglar. Biz videolarimizga yana boshlaymiz. Xudo xohlasa, Captiva'larni yoki yo'limizdan mana qay chiroyli Equinox'da chiqib qolsa, Equinox'larni videolarini ko'rsatamiz, narxlarini. Kanalga yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmanglar. Видео yoqsa лайк, yoqmasa dislayk, поделиться на обязательно bosinglar. Daniel kanalda yana videolarni boshlaymiz. Xo'p. Bu yerda Traverse ham turgan ekan. Sekin biz bozorga kirib videolarni boshlaymiz. Bismillah. Bismillah. Bizda birinchi Captiva'miz bor. 2017-yil 29 ming yurgan ekan. 3 litrlik bularni ko'pchilik qidirib yuradigani o'sha motordan. Kraskasi yo'q, top-toza. Kraskasi top-toza yo'q. Captiva 4 hozir oldilarini ham ko'rsataman. Narx qanaqa o'tdi? 23,5 ming bo'lishi. 23,5 ming bo'lishi deyaptilar. Gaplashishda taqalgan narx shunaqa ekan. Nega desam, mashinani o'zi ham videoda qanaqa ko'rinmoqda bilmadim. Mashinani dash pudralargacha turibdi. Xo'p, telefon nomeringizni aytasiz. 731 97 331 38 58. Mashinani ko'rsam mana. Xo'p. Mashinani mana holati. Mashinani nomerini tushirmasdan akkuratni nomerlari o'z chiroyli ekan, shuning uchun tushirmagan bo'libdi. Mashinani shundan keramikalar ham qilinganmi deymanda, yaxshi o'yinda bo'lib yotibdi. Mashinani holati zo'r ekan deydi. Salonlari salonni mana shu narsaga ahamiyat beraman. Agar mana shu narsa akkuratli bo'lmasa, значит, mashinaga ham yaxshi qaralmagan bo'ladi. Mana plastmassalar joyida qimmat mana bunaqa chexollar taqib qo'yilgan ekan, zo'r, gap so'z yo'q. Okay, mashinaga qarab qo'yibdi. Tarpetkalari ichlaridagi holatda zo'r ekan. Tarpetkalar ham. Xo'p, mashina narxi yaxshi, mashina narxiga stoit. 3 litr 2017-yil 29 ming yurgan. Telefon nomerlarini qoldirdim. Agar kimga qiziq bo'lsa, bemalol telefon qilsanglar bo'ladi. Rahmat e'tibor uchun, biz davom etamiz. Xo'p, bizda keyingi Captiva'miz 15,5 ming so'rayotdilar, 2013-yil Captiva 3 to'r qilingan. Xo'p, kaput krilodi kraskasi bor. Ja unchalik yomon udar bo'lmagan, endi просто mordasini almashtirib yuborganligi uchun kraska qirilgan baribirga ham. Xo'p, probegi hozir bilib aytaveraman, probegini kalta zamok demas ekan. Chancho. Xo'p, yaxshi bo'lik, yaxshi nakidkalar taqilgan. Mashina tonirovka razrishlanasi bor. Balonlari ham holatlari zo'r, orqadagi prostranstvada ham ancha normalni. Yaxshi mamlaka bo'lik qo'yilgan, yaxshi bo'lik, qimmat bo'likmi? Nakidka ham kamida 200 dollar nakidka taqib qo'yilgan mashinaga. Orqada tonirovkasi bor ekan, rangi oq. Turalarigacha ham turibdi. Mashina holati vabshe zo'r ekan. Uchotdi. Xo'p, hozir ko'rsatgan oq Captiva'miz 100 ming yurga, polni shunkasi bor ekan. Agar kimga qiziq bo'lsa, 97-likda nomeri 429 0808. Bemalol telefon qilsanglar bo'ladi. I bo'ladi. Mana qorasi ham bor. Qorani qorani 18mi? Mana Captiva'ga qarayapti. Adam, adam. Xo'p. 2018-yil top toza bu. Top toza qora rang, tiniq ekan lekin. Kitor manimchi buni abiyoma. Nexon balonlarida turibdi. Holatlari vash ko'rayotganingizdek. 5400 km. Haydalmagan ekan-da. 5400 km yurgan. Telefonlar 97-429-0808 telefon qilinglar. 5000 probeg yurgan Captiva to. Narxi nechi? 29 ming so'rayaptilar. 29 ming so'rayaptilar Captiva 4 qop qora rang 5000
400 kilometr yurgan. Telefon nomerlari 97-429-0808. Mashinaning holatlari vaqti budar qo'yibdi. Lekin zo'r. Haqiqatda. Chudniki. Xo'p, kimga qiziq bo'lsa, bularda mana oqi bor, qorasi bor. Bemalol telefon qilsanglar bo'ladi. Mashinalarning holatlari zo'r. Super. Sen bo'ladi. Bismillah. Bizda tracker ikkisi bor ekan. Bu 2021-yil 20 ming yurgan ekan. Rangi qop-qora. Top toza bu. Parajnik bor. Qaray o'kin ekan, parajnik emas. 24 ming yurgan. Holatlari mashinaqa. Xo'p. Avtosalonda hozir mana shu mashina sal muammo bo'lib turibdi. Agar kimga qiziq bo'lsa, telefon nomerlarini qoldiramiz. Qoldi. Panorama tomli, bilasizmi? Nech bloki? 23. 20 so'rovamiz, kelishtirib beramiz. 23000 so'rayotdilar, kelishtirib berar ekanlar. Avtosalonda hozir ozgina muammo mashinalar. Agar kimga qiziq bo'lsa, qora rangi mana paka shu mashina bozorida o'kanlar turibdi. Telefonlar 97-likmi? 763 75-75. Bemalol telefon qilsanglar bo'ladi. Keyin bularda Captiva'lari ham bor ekan. Captiva'lari menimcha 18000mi? Aha, 2017-18. Ha, 17-18 3000mi? 2-4. 2-4 litrli. 2-4 ekan. Tozami? Aha, toza. To'r bemalol. Top toza ekan, bemalol ko'rdi o'tdi. Mashina mana holati. Mana ham lekin chakki emas. Mana ham boshqa chiroq lekin mana Captiva chiroqli mashina, yaxshi mashina. Mashina holatlarini ham bitta ko'rsatib o'tib ketamiz. Mana bu yerda salonlarni mana haqiqatda yaxshi haydalgan ekan. Hop, zamoklari yopiq. Mana ichkaridagi material hamma yo'q. Chotki, yomon emas. Umuman olganda sostenasi yaxshi, telefon nomerlarini aytdim. Hozir narxini so'rab aytaversak bo'ldi. Uning narxi qanaqa o'ki? Narxi qanaqa? Narxi 24,5 ming dollar so'rayapmiz, kraskasi top toza. 24,5 ming so'rashyapti, kraskasi top toza. Agar kimga qiziq bo'lsa, bemalol telefon qilsanglar bo'ladi. 52 ming yurgan. 52 ming yurgan. Aha. 52 ming yurgan. Agar men mashina ham yaxshi mashina qilib LTZ qilingan. Nikel ablitsovkalar, nikel anaqalar qo'yilgan. Ruchkalarigacha nikel qo'yilgan. Orqalari ham xuddi shunaqa. Ruchkalari ham qo'yilgan. Ko'rargacha qo'yilgan. Ha, qora bo'ladi. Ha, 2-4 litrlilarda bunaqa bo'lmaydi. 3 litrlikidagi qilib qilingan. Ustiga qo'yilgan ekan haqiqatan. To'rtta yangi balon turibdi. Charoqo 4 ta baloni bor ekan. Banderida ham fitnosi yo'q, top toza bir qo'l. Kimga qiziq bo'lsa, sirasi telefon qilinglar, paka shu mashina bozor turibdi. Trekerlari ham bor, bu ham bor. Treker, lekin hozir muammo, agar kimga qiziq bo'lsa, bossa bo'ladi. Okey, charchamay? Xo'p, rahmat. Xo'p, charchamay. Xo'p, bo'ladi, okey. Xo'p. Biz keyingi mashinaga o'tamiz. Keyingi mashinaga o'tishdan oldin lekin o'xshagan ham bor ekan. Mashina bozorida mashina ko'p. Mashinalar ko'p mashina bozorida. Bu yerda oka borlar. Xo'p, Captiva 2 bor ekan bu yerda, okalariki. Narxini 14 ming deyotdi, kraskasi top toza. Hozir qora degani bilamiz. Bismillah. 148 ming yurgan ekan. Kraskasi top toza ekan, salon ichlaridagi men odamni o'zi ani krasiya qilib qo'yishyaptimi yoki o'sha parodiy detal almashtirishyaptimi yoki bu haqiqatda yaxshi tinov mashinalar chiqyapti hozir. Xo'p, mana mana shu mashina holati yomon emas. Chotki desa ham bo'ladi. Haqiqatda yomon emas. 2012-yil 14 ming so'rayapti. 148 ming probek. Kraskasi top toza. Telefonlar 90'lı 920 979 00 29 benim ona telefon kısaydı böyle de her daim adaşadı bu böyle ben ne olmayı tartıyorum tarif ettiğimizi eğer kim eğer maşinası satıp atken bu ise Captiva mı, Malibu mı maşin numarayı müracaat kısaydı özdeki triçiliği yapıp alışadı
bozor narxida hisoblab olib qolishadi. Agar kimga qiziq bo'lsa, bemalol telefon qilib nima qilsanglar bo'ladi. Mana tre ekransiz ekan. Bizani. Hop, mana tre ekranni ham bitta ko'rsatamiz. 2021 mi? 24 ming yurga. 2021. Ha, bu anaqa nima edi? Tomni sini, ha? Tomni sini 2021, 20 ming yurga. Yangicha rang. Red line emas bu. Narxi nech bu? Raskasi toza 22 ming so'rab turibmiz. Kelishtirib beramiz. 22 ming so'rashayotgan ekan, kelishtirib berishadi. Hop, variant, variant, barter, martir hammasi qiziqtirar ekan, berib o'raman deyotdilar. Hop. Telefon nomerlarini bilasizlar. 90 79 00 29. Mashinaning ichidagi holatida, salonning ichidagi. Hop, yaxshi bo'lik. Turibdi, bo'ldi. Tomlari panorama. Bilasizlar, trekerlarda. Bu kim aytmoqchi, okalar red line emas. Shuni hisobga olamiz. Red line emas. Mashina holati zo'r. Agar kimga qiziq bo'lsa, bemalol telefon qilinglar. Okada yaxshi-yaxshi mashinalari bor. Bo'ladi bizda endi. Keyin agar sizlarda ham sotiladigan mashinalar bo'lsa, mana shunaqa o'ziga hisoblab olib qolishadi. Rahmat. Xo'p. Tracker 1 premier pozitsiyada 2019-yil top-toza mashina turgan mashina 1250 km yurgan. Mashinaning rangi mokri asfalt rangida, mashinaning turishini ko'rasizlar. Juda ham bir zo'r, yep yengilligi bilinib turibdi. Salafallari bu aniq haqiqiysi, shilinmagani bu. 1-2 yildan beri turibdi salafallari. Nega desanglar, mana mokadan keyin orasiga ozgina havo kirib qolgan. Mashina yep yengi, agar kimga qiziq bo'lsa, mashinaning narxi xo'p. Agar kimga qiziq bo'lsa, mashinaning narxi 21 ming, mashinaning ichidagi holatlari yep yengi, salafallari yechilmagan, turgan, haqiqatda mashinadan salonni hidi kelyapti, avtosalonda zavod hidi kelyapti deydi. Shu, даже mana poligigacha chiqarilmagan, gap so'z yo'q, holatlari yep yengi mashina, buni maqtab, bunisi bor, bunisi yo'q deyish shart emas. Telefon nomeri yozib olinglar, 98-101-77-13 yoki 99-288-81. Mokri asfalt rang. Mana holat. Mashina shu super ekan. Hop, yozdingmi? Hop. 22,5. Hop. 2020-21 ekan bu. Hop. Bes probek 22,5 ming dollar. Buni rangi qora rangda. Premier pozitsiyada ekan bu ham. Bunaqa joylar nikkelani sensor tipa atvechatka deyishadi, lekin bu mana bes kulchoda deyiladi. Hop. Mashinani mana holatlari qora premier yozuvlarida. Bu mashina ham yangi, bes probek 22 ming so'rayotdi. Buni ham telefon nomerlar 98-101-77-13. Hop, mana mashina ichidagi salondagi holat. Haqiqatda bes probek. Chotki. Agar kimga qiziq bo'lsa, bemalol telefon qilsanglar bo'ladi. Mashinalar deb yangi. Kimga qiziq bo'lsa telefon qilsanglar bo'ladi, murojaat qilinglar. 22 ming, 21 ming mashina ikkalasi ham zo'r sasta. 22,5 ming. Qora 22. Ha, uzr. Qora 22,5 ming. Uzr, men adashib ketdim. Bu 21 ming edi. Bu 21 ming. Buni yili 2020, u 19. Qiziq bo'lsa telefon qilinglar, Takashda bozorda turibdi, Nalichida. Maslahat. Rahmat, e'tibor uchun biz davom etamiz. Xo'p. Okalar, mana mana shu yerda Katyolani videosini to'xtatamiz. Boshqa mashinalarni ham syomkasi qilishimiz kerak. Ko'pchilik yo'q deyapti. O'shaning uchun ham ozgina orasida tracker ham bo'ldi. Misol hozir ham mashinani ham rosa kutdim, egasi ko'rinmadi. Mana shu ikkita mashinani ham syomka mashinani egasi ko'rinmaganligiga kutgan sari vaqt o'tib ketyapti. Undan ko'ra boshqa videolar chiqarish degan manimcha sal maqsadga muvofiq bo'ladi. Xudo xohlasa boshqa mashinalarni ham syomkasini ko'rsatamiz. Kanalda
yeni bo'lsanglar buni bo'lishi unutmanglar. Kanalimiz o'rlashmanglar. Xudo xohlasa aytganimdek va'da qilingandek har kuni videolar chiqib turadi. O'tkazgan vaqtingizga rozi bo'lasizlar. Chet elda yurgan o'qalarimizni Alloh panohiga ishlar rojini bersin. Hammamizga ham mashinaga yaxshi mashinalar minish nasib qilsin. Video yoqqan bo'lsa like, yoqmagan bo'lsa dislike, kommentariyada o'zingizlar fikringizni qoldiringlar. Bizni kommentariyani o'qiymiz, hammalarni yozganinglarni bemalol qoldiringlar, xursand bo'lamiz. E'tiborda bo'lganligimiz uchun rahmat hammalarga. Salomat bo'linglar.